Без bunkerli котёл. Fabian Barthez degan. Ko'mir 59 gradus. Bu ventilyator kuchlanishi, tezlanishi mono gradus 80 ga qo'yganmiz. Monovi sirkul nasos ishlayapti degani, monovi ventilyator ishlayapti degani, mo общий котёл ishlayapti degani. Mono qizil menda o't tugadi degani. Chinib tinchimagan odamlar. Mono kulxona, kitob joyi. Mono kulini ontarib beradigan. Tagida kulxona, o'txona, bu kitob joyi. 61. Uzoqdan ko'rinishi 250 kvadratlik. 17 dona radiator ilingan shunga. Mana vaqtincha ketgan. Bu radiator mana ikkovi uydik. Vaqtincha bir qish, ikki qishdan keyin boshqa joy, boshqa котёл qo'ydiradigan. Mayalar общий. Bu yog'och robotxonaga dog'i. 8 ta xona.